yuragini mahv etolmaydilar. Yodingda tut, millatning uyg'oq 100 ming o'g'loni 100 yil avval orzusidagi vatan uchun qonlar va jonlar bergan. Ko'z oldingda tarix yaralmoqda. Joningdagi mudroq millatni uyg'ot. Mudroq kimlarni uyg'ot. Unutmaki, yoshlik senga qarz berilgan. Ilm ol. U o'tda yonmas, suvda cho'kmas. Hech kimsa tortdi. O'rningdan tur. Oyoqqa qalq. Birov kelib o'zgartirmas. Uyg'on. Aytib ish ko'rmoq xayrli deydilar. Biz bugun ajdodlar nomidan so'zlaymiz. Biz bugun tarix nomidan so'zlaymiz. Biz bugun sizlarga, kelgusi nasllarga murojaat qilamiz. Bugun vatan kelajagiga murojaat qilamiz. Oldingi intilmoq ko'p yaxshidir. Kelajakka qo'l bermoq ko'p foydalidir. Ammo shuni unutmangki, moziyga qaytib ish ko'rmoq xayrlidir. Ol bayrog'ingni, qalbing uyg'onsin. Qullik, asorat, barchasi yonsin. Yo mamot, yo najot, yo halokat, yo saodat, yo farokat masalasi. Avrupa xalqi osmonda uchar ekan, bizda soch va soqol nizolari. Avropaliklar dengiz ostida suzar ekan, bizda uzun va kalta kiyim mojarolari. Avropa shaharlari bugun elektr bilan yoritilur va isitilur ekan, bizning maktablarda tibbiyot va jo'grafiyani o'qitish o'qitmaslik ixtiloflari. Jadidlar xalqni boshi berib ko'chadan olib chiqishning yagona to'g'ri yo'li nafaqat ma'rifatda, ta'limda, siyosatda, balki turkiy xalqlarning birligida deb bilganlar. Turma, yugur, tinma, tirish, bukulma, yuksal, hurkma, kirish, qo'rqma, yopish, charchama, qo'zg'al. Assalomu alaykum azizlar, assalomu alaykum yaxshilar, assalomu alaykum aziz yurtimizni qadri baland insonlari. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Assalomu alaykum Farg'ona tumani aholisi, ovozini eshitmayapti. Kayfiyatlar yaxshimi? Barchangizni bayram bilan chin qalbimizdan muborakbod etamiz. Bugungi tantana Barchangizga muborak bo'lsin azizlar. Hayotingizning har bir kuni, har bir daqiqasi esa maftunkor tuyg'ular bilan hamohang bo'lsin deymiz. Albatta, barcha vatandoshlarimizni, Farg'ona tumani aholisini, mustaqilligimizni 33 yillik shodiyonasi bilan chin qalbimizdan muborakbod etamiz. Bir bo'lsak yagona xalqmiz. Birlashsak vatanimiz shiorosidagi konsert dasturiga xush kelibsizlar azizlar. Bitta chiroyli olqishlar bo'lsin. Demak, hurmat va ehtiromlar, bugungi tantanamizni tantanavor tarzda ochib berish uchun so'z navbati Farg'ona tumani hokimi Hamidullo Tojiyevich Inomovga olqishlar bilan. Marhamat. Orzuli dunyoda orzular qilib, sarobu armonni bir chetga surib, yuragingiz yayrab, labingiz kulib, yashang bu dunyoda eng baxtli bo'lib deb qolamiz barchangizga. Assalomu alaykum, bayram muborak bo'lsin. Assalomu alaykum.
Assalomu alaykum, qadrli tumandoshlar. Tadbirimizning hurmatli va aziz mehmonlari. Barchangizni xush ko'rdik. Bugun barchamiz uchun eng ulug' va eng aziz bo'lgan bayramimiz. Istiqbolimizning 33 yillik tantanasini yuksak ko'tarinkilik va shodu xurramlik bilan nishonlamoqdamiz. Mana shu xushkufli damlarda har qanday sharoitda ham o'z kasbiga sodiq qolib, yosh avlodimizga ilm-fan asoslarini o'rgatib kelayotgan hurmatli muallim va murabbiylarni xalq salomatligi yo'lida o'zini ayamasdan xizmat qilayotgan jonkuyar shifokorlarimizni el-yurt dasturxonini yanada to'kin qilish uchun dalalarimizda fidokorona mehnat qilayotgan mirishkor dehqon va fermerlarimizni ona yurtimiz qalqonlari bo'lgan jasur harbiylarimizni iqtisodiyotimiz rivoji tumanimiz xalqini farovonligini oshirish yo'lida jonbozlik ko'rsatayotgan aziz tadbirkorlarimizni o'zining dastlabki yutuqlari bilan barchamizni xursand qilayotgan shijoatli yoshlarimizni ulug' fazilatli bilan xonadonlarimiz ustuni bo'lib kelayotgan hurmatli opa-singillarimizni har bir ishda duogoy bo'lib bizga yaratgandan kuch va madad tilab turgan muhtaram onaxon va otaxonlarimizni bir so'z bilan aytganda butun Farg'ona tumanining ko'mmillatli xalqini bugungi ulug' bayram bilan chin qalbimdan samimiy tabriklayman. Hurmatli do'stlar, 33 yil mustaqil taraqqiyot davrida vatanimizda yashayotgan barcha xalqlar va millatlar o'rtasida tinchlik, do'stlik va o'zaro totuvlik saqlanib qolgani jamiyatda alohida e'tirofga sabab bo'layotganligi bu qatorda viloyatimiz, xususan tumanimizda qo'shni davlatlar bilan o'zaro aloqalarning tobora yaqinlashayotganligi ikki xalq fuqarolari uchun yangi shart-sharoitlar, yangi imkoniyatlar darvozasi keng ochayotganligi albatta bizlarni quvontiradi. Muhtaram prezidentimizning Farg'ona viloyati tashrifi davomida Farg'ona tumanimizning Vodil, Avval, Shohmardon qishloqlariga alohida e'tibor va urg'u berilib, turizm markaziga aylantirish, bu borada barcha imkoniyatlarni ishga solish va qishloq xo'jaligi sohasida 200 gektar yer maydoni malina klasterini tashkil etish to'g'risidagi start berilganligi biz tuman farzandlariga alohida g'urur bag'ishladi. Albatta, bunday mas'uliyatli vazifalarni siz azizlar bilan birga ahillikda amalga oshirish barchamizga nasib qilsin. Parij shahrida o'tkazilgan Olimpiya o'yinlarida vatanimiz sharafini munosib himoya qilgan farzandlarimiz orasida Farg'ona tumanining o'g'loni Lazizbek Mullajonov oltin medalni qo'lga kiritib, O'zbekiston faxriga aylandi. Shu fursatdan foydalanib, Lazizbekka, uning ota-onasiga yana bir bor butun tuman aholisi nomidan chin yurakdan tabriklaymiz. Kelgusida ham jahon sport arenalarida g'oliblikni qo'lga kiritishni tilakdoshimiz. Qadrli bayram ishtirokchilari, O'zbekiston xalqi mustaqillik ne'matidan bahramand bo'lib, hech kimdan kam bo'lmagan buyuk davlat, adil fuqarolik jamiyati barpo etish yo'lida ishonch bilan borayotganligi mana 33 yil to'ldi. Bugungi farovon, obod va erkin hayotga osonlik bilan erishmayotganimizni keksayu yosh yaxshi bilishadi. Shunday ekan, yangi O'zbekistonimizning mustaqilligining qadriga yetishimiz, uni asrab avaylashimiz va yanada mustahkamlashimiz kelajak avlodga o'zimizdan ozod va obod vatan qoldirishimiz har birimizning buyuk insoniy burchimiz, ulug' va ezgu niyatimizdir. Shunday ekan, aziz tumandoshlarim, ozod va obod vatanimizda
bayram shukuh kezayotgan ushbu tarovatli kunlarda bir bo'lsak yagona xalqmiz, birlashsak vatanmiz degan ezgu g'oyani o'zida mujassam etgan istiqlolimizning 33 yillik qutlug' to'yi bilan yana bir bor ko'p millatli tumanimiz aholisini tabriklayman. Mamlakatimizdagi tinchlik, osoyishtalik bardavom bo'lsin. Mustaqilligimiz abadiy bo'lsin. Rahmat sizlarga. Samimiy tilaklar uchun tashakkurlarimizni izhor etamiz va ayni damda esa albatta O'zbekiston Respublikasi davlat madhiyasi bilan kechamizni, bayramimizni davom ettiramiz. Azizlar, tantanamizni go'zal tarzda boshlab oldik. Ana endi esa faqat va faqat sizlarga yaxshi kayfiyat hamroh bo'lishini tilab qolamiz va istab qolamiz. Albatta, mustaqillik degani bu haqiqiy ma'noda xursandchilik degani. Va shuni ham ta'kidlab o'tishimiz kerakki, haqiqatan ham Farg'ona tumani aholisi ko'p millatli aholi hisoblanadi va juda ham ko'plab sohalarda yuqori natijalarni qo'lga kiritmoqda. Bugun mana shu yurtdoshlarimizni xursand qilish uchun bir qancha estradamizning yorqin yulduzlari tashrif buyurgan. Birinchilikda bugun aynan xalqimizni xursand qilamiz. Tayyormisizlar? Ya eshitilmayapti. Qani bu baqir chaqirlar, xursandchiliklar? Axir bugun bayram, haqiqiy xursandchilikni birgalikda nishonlaymiz. Bitta chiroyli qarsi o'zimiz uchun bo'lsin, borligimiz, sog'ligimiz hamda go'zalligimiz uchun bo'lsin. Demak, biz boshladik. Karnay surnay sadolar ostida boshladik. We'll be right back.
yoshlar, qo'l qo'lga beraylik. Yangi O'zbekistonni keling birga quraylik. Keling yoshlar, tengdoshlar, qo'l qo'lga beraylik. Yangi O'zbekistonni vijdoningdan aylanay, iymoningdan aylanay. Yaxshi kunda to'yingdan xizmatingga shaylanay. Vijdoningdan aylanay, iymoningdan aylanay. Yaxshi kunda to'yingdan xizmatingga shaylanay.
yolg'on o'taveradi karvon doim mag'rurdir kimning ko'nglida bo'lsa imon ey buyuk O'zbekiston farzandlaring garishon ey buyuk O'zbekiston farzandlaring garishon asraymiz seni parvon toki portlarda jon Victory.
Sizler bizde iftiharımız, sizler bizde gururumuz, cangavar tayyorgarligimiz, cismani tayyorgarligimiz ve o sahaların profesyonel tayyorgarliklerine köproq e'tibor berishlaring kerak. O'zbekistonim mening, bog'i bo'stonim mening.
kitoblarga sig'magan buyuk dostonim mening. Yurtim sen juda go'zal, sen uchun bitay g'azal. Gullab yashnagin doim momolari muloyim. Yana bir kere barcha siz yurtdoshlarimizni bugungi tantana, bugungi ayyom bilan chin dildan muborakbod etamiz. Kayfiyatlar yaxshimi? To'xtang. Hozir endi ikkita tarafga bo'linib olsak, o'ng taraf siz tomoningiz bo'ladi, chap tomon men tomonim bo'ladi. Bejizga men ham shu yerga turib olmadim. Albatta, o'ng sohildagilar, biz tomonmisizlar? Qanasizlar? Eshitilmayapti. O'ng sohildagilar, qolganlarchi qolganlar, bayramga keldinglarmi? Endi qarab turing. Men tomondagilar qanaqa baqir chaqir qiladi? Chap tomon! Biz qolib ketyapmizmi shunda? Ko'ryapsizmi? Ko'rdingizmi? 18 yoshlilar qanisizlar? 40 yoshlilar qanisizlar? 40 yoshdan yuqorilar. Oho, ko'ryapsizmi? Ya, biz tomonda ham 18 yoshlilar bor-a. Lekin bitta narsaga hayron bo'lyapman-da hozir. Bu yerda 40 yoshlilar ham baqir chaqir qilyapti-da. Chunki Iso hech qachon qargiz kelmaydi, to'g'rimi? Albatta, qaranglar, 30 yoshdan yuqori bo'lganlar. Ana, demak, hammaning kayfiyati zo'r ekan, chunki bugun bayram, haqiqiy xursandchilikni qarshi olishimiz kerak. Demak, hozir sahnamizga O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist, o'z qo'shiqlari bilan xalqimizni mehrini, muhabbatini qozonib kelayotgan ustoz xonanda Yahyobek Mo'min. Shildir suvlar oqar mahallamning arig'idan, qizlar chi jonga yoqar aylonamiz har yog'idan. Shildir suvlar oqar buvaydamning arig'idan, qizlar chi jonga yoqar aylonamiz har yog'idan. Aylonamiz o'rgilamiz, gaplasholmay qiynalamiz, o'ylarimiz yetib qoldi. Gaplasholmay qiynalamiz,
jahonda xizmat ko'rsatgan artist Yahyobek Mo'minov. Rahmat, mazza qildi. Tantanamiz qizigandan qizi bormoqda, faiziga faiz qo'shilib bormoqda. Ko'rib turganimizdek, bugun hamma shodon, xursand, to'g'rimi Avazbek? Albatta, hozir e'tibor bersak, hamma mazza qilib o'ynab, kulib raqsga tushyapti, to'g'rimi? Nega jamsizlar, o'xshamayapti kayfiyat zo'rligiga. Mana shunaqa pozitiv kayfiyat ulashib turinglar barcha-barchaga. To'xtang. Endi hozir e'tibor beradigan bo'lsa, juda ham ko'pchilik ayollar ekan. Ayollar nimani yaxshi ko'rishadi? Ayollarmi? Ayollarsa nimani yaxshi ko'rasizlar? Keyin aytaman men o'z haqimda. Nima ekan? Ayollar nimani yaxshi ko'radi? Pulni yaxshi ko'rasizmi? Eridan tashqari faqat. O'ynashni yaxshi ko'ramiz, raqsga tushishni yaxshi ko'ramiz deyaptilar. Qarang, hozir qarab turing. Qarsech olganlar ertalab o'rnidan turganda eshigini tagida $1000 pul topvasin. Vau! Qarsech olmaganlarchi, eshigini tagida yana ozgina qo'shilib, mana shu hamma pulni yo'qotib qo'yorsin-a. Qarsechda mazasi bormi? Qarsechalaringlar, qo'llaring faqat pulni ko'rorsin-a. Keling, hozir yana bir xonandani sahnamizga taklif qilamiz. Ularni bitta qo'shig'i shaxsan o'zimga juda ham yoqadi. Xo'sh, qaysi qo'shiq edi? Dada, sizni yaxshi ko'raman. Gap kim haqida ketyapti? Qaysi san'atkor haqida? Kelinglar, birgalikda chaqiramiz. Sahnamiz maydonida siz sevgan xonanda Nodirbek Xolboyev. Marhamat. Eng sara qo'shiqlari bilan bugun sizning xizmatingizda go'zal qo'shiqlarni tuhfa etadilar va taqdim etadi. Barchaga pozitiv kayfiyat. Aylama, aylama, aylaganim bor. Shu qizlarning ichida tanlaganim bor. Aylaganim bor, shularning ichida tanlaganim bor. Aylama, aylama, aylaganim bor, shu qizlarning ichida tanlaganim bor. Oshingni qarosi qaylardan kelgan, anjirni soyasi garob bora kirgan. Anjirni soyasi soyini bulog'i, buncha ham shirin ekan yorni tulog'i. Anjirni soyasi soyini bulog'i, buncha ham shirin ekan yorni tulog'i. Aylama, aylama, aylaganim bor, shularning ichida tanlaganim bor. Aylama, aylama, aylaganim bor, shu qizlarning ichida tanlaganim bor. Thank you.
Xushovoz xonanda Nodirbek Xolboyev eng sara qo'shiqlarni siz azizlarga taqdim etdilar va ko'rib turganimizdek tantanamiz qizigandan qizib bormoqda, faiziga faiz qo'shilib bormoqda. Albatta, kechamiz juda ham faizli tarzda davom etyapti. Ayniqsa Farg'ona tumani aholisini kayfiyatini ko'rib, ularni o'ynashini ko'rib, to'g'risi o'zim ham mazza qilib sahna ortida o'ynadim. Biz ham bundan mustasno emasmiz albatta. Sog'liqni saqlash vazirligi ogohlantiryapti. Hurmatli go'zal xonimlarimiz, stol ustida yarim soatdan ko'p vaqt o'tirish ayollarimiz qomat uchun juda ham zararli ekan. Ya'ni semirib ketishimiz mumkin ekanda. Shunday ekan, chiroyli kuy qo'shiqlar jarang sochayotgan vaqtida maza qilib raqslarni xirom etinglar, to'g'rimi? Bayram bayram deb bo'lsin, ertaga takrorlanmaydi serial emas, to'g'rimi? Davom etamiz. Albatta, bilasizmi, hozirgi xonandani qo'shiqlarini ko'pchilik yaxshi biladi, ayniqsa retro qo'shiqlari xalqimizni mehridan, muhabbatidan joy egallagan. Bilasizmi, qaysi qo'shig'i? Qaysi qo'shiq edi? Ayting, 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 kimsiz? Kimsiz? Kim kuylagan edi? Demak, keling, baralla ularni e'lon qilamiz. Diqqat qilamiz. E'tiboringiz markaziga O'zbekiston Respublikasi xizmat ko'rsatgan artist Izzat Ibragimovni taklif etamiz. Yoqasan, jonim menga yoqasan, lekin mening dilimga olovlar yoqasan. Yoqasan, yoqasan, jonim menga yoqasan, aytgin qachon men tomon qayrilib boqasan, qayrilib boqasan. Yoqasan, jonim menga yoqasan, lekin mening dilimga olovlar yoqasan. Yoqasan, yoqasan, jonim menga yoqasan, aytgin qachon men tomon ayrilib boqasan, ayrilib boqasan. Oynadan bir zum ko'z olgin, meni ham o'yla, so'ritmagin kela.
Rahmat, bayram yana bir bora hamma yurtdoshlarimizga muborak bo'lsin. Aziz mehmonlar, yana shu narsani aytib o'tishimiz kerak. Bolajonlarimizga ehtiyot bo'lamiz. Sababi ota-onalarimizni iltimos qilamiz, yoningizga ovolinglar farzandingizni. Demak, kechamizni qardosh xalqlar tomonidan tayyorlangan ajoyib chiqishlarga beramiz. Qo'shni respublikadan tashrif buyurgan mehmonlarimiz e'tiborimiz markazida. Marhamat. Faqat shuni aytib o'tishimiz kerak, ketib qolishi yo'q. Hali sahna ortida juda ham ko'plab estradamizning yorqin yulduzlari tashrif buyurgan va konsertimiz so'ngida mushaybozliklar ham bo'lib o'tadi.
Shuning uchun tantanamizni so'ngiga qadar mana shu yerda qolishingizni so'rab qolamiz. Zerikib qolmayapsizlarmi? Gap bo'lishi mumkin emas. Endi bilasizmi, hozir sahnamizga biz uchun ham qadrli bo'lgan ustozlarimiz bor. Xalqimiz ularni sevimli telekanali orqali juda ham yaxshi bilishadi. 2 yoshni boshini qovushtiradi. Birlashtirishadi. Qaysi ko'rsatuv? Ilk uchrashuv ko'rsatuvini ko'rgansizlar, to'g'rimi? Ko'rganmisizlar? Sevimli telekanalda. Keling, biz hozir sahnamizga mana shu ko'rsatuvni serqirra ijodkorlarni taklif qilsak. Marhamat, Guldiras, qarsaklaringiz sadosi ostida. Jamshid Ormatov va Nargiz. Olqishlar bilan shoshmay turasiz endi. O'sha siz bilgan o'sha mashhur. Qarsini eshitmayapti. Ustasi, boshlovchi. Jamshid aka. Serqirra ijodkor. Nargiz. E'tiboringiz markazidalar. Hozir bilan davomli olqishlar bilan qo'llab-quvvatlaymiz. Assalomu alaykum sevimlilarning sevimlilari. Assalomu alaykum ilk uchrashuv ko'rsatuvining muxlislari. Assalomu alaykum. Barchaga bayram muborak bo'lsin. Ilk uchrashuvni bitta ham sonini o'tkazib yormasdan bu safar nima bo'larkin? Kim chiqarkin? Voy, mos kelmadi deb xavotir o'tirgan onajonlar, opa singillar, asosiy muxlislarimiz. Bayramingiz muborak bo'lsin. Nargiz, bilasin bugungi ko'rsatuvimiz sonini kelinglar bir mana shu rahbarlarimiz, hokim bo'larimiz, barcha mana shu Farg'ona tumanini qora ko'zlarini oldida mana shu sonini, eng zo'r sonini shu yerda olsak. Ko'rasizlarmi? Ajjonim. Ko'rsatuvni boshlaymizmi? Marhamat bo'lmasa ko'p kuttirmaymiz. Ko'rsatuvimizni ishtirokchilarini taklif etamiz. Bayramona sonini boshlaymiz. Keling, qizimizdan boshlaylik birinchi. Qizimiz taklif qilaylik. Taklif qilamizmi? Qarang, yuring. Voh! Qani ko'rsatuvga boshlaydi? Marhamat, qizimiz davramizga. Qani kelinglar, marhamat. Qarshi olamiz. Qani ko'rsatuvimiz. Mana shuni oldiroq qolib chiqsak bo'lar ekan. Sen kabi qomati raso. Ahay! Farg'onada bittagina. Uyalayapti shekilli. Farg'onada bittagina qizimiz qandaylar endi chiqsinlar. Qani qizimiz? Keling, qani siz? Qanilar qizimiz, qani tayyor qizimiz bormi? Shuni oldiroq qolib chiqaylik. Buni ham oldiroq qolib chiqaylik. Ay yashang. O'zi ko'rsatuvimizga qiz ham, bola ham tayyor aslida. Nima dedingiz? Mana boshlovchi qizimiz ham turmushga chiqadigan. Buni ham turmushga beramizmi? Yara beramizmi? Yo'q, qizlarimiz bordi, turmushga chiqmoqchi bo'lgan qizlarimiz bor edi. Orqa fonda turgandilar. Marhamat qizlar jonimiz, qanisizlar? Endi qiz bola noz bilan deyishadi-yu, uyalyaptimikin-a? Yo'q, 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 Avazbek. Qaranglar, hali mana bitta kulis orqasida aytdim-da, ariza tushgan Avazbekdan allaqachon men uylanishim kerak Nargiz opa deb. Keyin men sizga kelinni Farg'onani o'zidan topdim, bo'lmaydimi desam, yo'q, men to'g'ri kelmayman dedilar. Bizning kelinimiz Dilnozaxon. Ana xolos, Avazbek Avazxon bilan Dilnozaxon ko'rsatuvimizni ishtirokchisi qilib yuboramiz. Avazxon keling. Keling, ko'rsatuvimizga bo'ldi, bitta qiz topamiz, mayli. Qizimiz ham tayyor. Avazxon, qalaysiz? Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Bormisiz? Rahmat aka. Uylanamizmi? Uylanamiz endi. Farg'ona tumanida uylanamizmi? Iya. Ha, bu Avazxon taniysizlar-a? Radio boshlovchisi. Taniymiz-u, tegmaymiz. Deydiganlar bormi? Qani keling mana. Voy, mana bu qizni ham yerga berib yuboramiz. Kela qoling, kela qoling yerga. Faqat o'tirib turasiz, xolos. Keling, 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 keling. Voy, keling, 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 keling. Bu yerga tekis kelib ketib turib turgan ekan. U zo'rg'a turgan ekan. O'z oyog'i bilan kelib qoldilar. Voy, keling. Mana Avazxon rozi bo'lasiz. O'zingizni tanishtiring, qizim. Assalomu alaykum. Men turmush shukrona. Shukrona, Xudoga shukr qiling, mana turmushga chiqyapsiz. Shukrona. Yo'q, yo'q, nega ish qilib? Ha, yo'q, mayli. Sizga nima farqi bor, o'tiring. Avazxonni uylaymiz. Avazxon, o'labey. A bu nima deydi? Hayotda qancha nima deydi, bir ishchi, bir oilani boqalamizmi? Oyiga qancha pul topamiz? Oyiga
Bilmadim. 1 million bo'lsa kerak edimi? Tak, boshqa bola topamiz, bormi boshqa bola? Sizga 1 million pul oylik oladigan bola kerak emas. Yo'q, hasillashdi, 10 million. Voh! Ha bo'lmasa Nargizani o'zi ham mashinam ham bor lekin. Yangi uy ham oldim yaqinda. Shukrona, shukr qo'rdi bu gapingizdan keyin. Shukrona. Shukrona sizga shunaqa 10 million maosh topadigan bola to'g'ri keladimi? Bo'laveradi. Bo'laveradi. Hozir deymiz, siz hozir boshqa qizlar chiqib ketadi 10 millionga. Hali chiqursin. Voy yo'q. Siz shukrona kuningizda bugun sizni turmushga beramiz. Avazxon, Nargizaxon so'rang-chi. Buchalari nima ekan? Buchalingiz nima? Tug'ilgan yilingiz? 2008-yilmi? Hali pasport ham olmagan shekilli. Oldimi 2008-da pasport? Olmaganmi? Turna qilsam bitta. Yo, o'tirib turing endi. Masaftiga bossin. Mayli, 2004 deb turaylik. Mayli, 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 mayli. Endi bu baribir sahnalashtirilganini bilib turibdi. Bu qizimiz hali yosh, lekin bizni ko'rsatuvimiz yaxshi o'tish uchun. Endi nima deydi? Taqdir bu. Men Avazbekka savolim bor edi. Avazbek, siz ko'zoynagingizni ko'rib, ruscha gapirsa kerak bu bola faqat bo'lim. Rus yigitlariga o'xshab ketdingiz. Qaysi tillarni bilasiz? Biror narsa o'rganganmiz, chet tillardan nimalarni bilasiz? Ingliz tilini. Ingliz tilini bilasizmi? Iltimosimda bayram tabrigini eshitaylik, Avazbek. Biror qiz bo'lsa ham. How are you? How are you? Ye, how are you? Bu how are you o'zbekcha so'z emasmi? O'zbekcha, o'zbekcha. O'zbekcha. Ha, lekin baribir nima bo'lgan taqdirda ham Avazxon deb uylashimiz kerak. Shu bugun ahd paymonni to'g'ri qildiramiz. Nima, Shukrona ismingiz? Shukrona. Voy, rosa chiroyli qiz ekansiz. Ajoyib. Bo'laveradimi 10 millionli oylik oladigan yigit? Bo'laveradi. O'zi o'qitadi, o'zi pravalar olib beradi, mashinalar olib berasiz. Ha. Naqa qilib turing-da. Yangi uy ham olganmiz Eko shahrida. Hokim bo'y, uylavaramizmi? Voy, bugun uylanadigan kun, xohlovchilar, bugun bayram. Hokimiyat uylantiryapti, bormi? Xohlovchilar. Qizlar sizlar tushiringlar, uyalmaysizlar. Bolalar. Onaxonlar emas, o'tiringlar, onaxonlar. Bu yerda pochchalar, sizlar jim o'tiringlar, uylangansizlar. Hop, uylaydigan bo'lsa, uylaylik. Avazxon, iloyim sog' bo'ling. Hali uylanmagansiz, ko'rsatuvimiz yangi sonini, mana shu sonini ana shu ilk uchrashuv ko'rsatuvda ko'tamiz. Lekin sizni kutamiz. Bo'ldi. Ana shu ko'rsatuvda kutamiz. Mana shu radio boshlovchilik haqida bir nimadir aytib bering. Mana shularni qoyil qoldiring. Radioda haqiqatan ham ishlaydigan Avazxon o'tiribdi ekan, uylanadigan. Bir eslatib qo'ying o'zingizni. Xuddi radiodaqa. Marhamat. Assalomu alaykum aziz vodiy xalqi. Assalomu alaykum Farg'ona tumani. Bugun radio orqali sizlarga xizmat qilayotganimizdan juda ham xursandmiz. Mustaqilligimizni 33 yilligi muborak bo'lsin. Shukrona, shukronadan beri biroq so'raylik. To'yingizda qaysi san'atkor kelishini xohlaysiz? Kimning qo'shig'ini eshitishni xohlaysiz? Botir Zakirov. Botir Zokirov hali ham tirikmi? Botir Zokirovmi? Olib kela olasizmi Jamshidjon? Farg'ona tumanida Botir Zokirov haqida ham ozgina tushuntirish kerak shekilli. U yoqda. Hozir indamasangiz Avazxon sheragani so'raydi. Mayli, mayli. Endi xudo xolasa mana 80 ga kirganda borsanglar, u yoqda Farg'ona Zokirov kutadi, Botir Zokirov kutadi. Sheral jo'rayib kutib oladi. Lekin o'tganlarimiz Alloh rahmat qilsin ular ham vodiydan. Nima ish qilasiz o'zi? Nima Shukronaxon? Endi o'qishga kirdim. Bu yerda nima qilyapsiz? Osaman. Raqs o'qishga kirdi. Qaysi o'qishga kirdingiz? Farg'ona san'at maktabiga. Tabriklaymiz. Kim qatga kirgan bo'lsa hamdan tabrik. Kirdingizmi? Ha, bo'ldi. Raqsdan yaxshi tushasizmi? Bo'lmasa ketib qolmaysiz, ko'rsatuvimiz ham shu yerda bo'lib turasizlar, bitta o'ynadi. Yo'q, rostdan men Shukronani ko'rib yoshligimni esladim. Men Avazxonni ko'rib yoshligimni esladim. Yo'q, menchi. Shunaqa davlat tadbirlari, bayramlar bo'lsa rostdan qo'shiqlar aytib, raqsdek uchib hamma narsa qilib yuborardik chiqib. Maqsad san'atda shuni qatnashib qolsam bo'ldi deb. Yaxshi niyat yaxshi-da, bu boshlanishi yomon emas. Siz ham vaqtida keladi. Yoshlar bilan xuddi shunaqa savol javob qilib, Shukrona deb e'lon qilishadi. Inshaalloh, inshaalloh. Aytganingizga kelsin. Sizlar endi chim o'tirib turasizlar? Biz Nargizaxon bilan tabriklab kelay, kelay oldiroqda. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Oy, uxlab qolmadinglarmi? Uyg'oninglar, uyg'oninglar. Bugun Farg'onada bayram. Farg'ona tumanida bayram. Men aytamanki, mana o'zimizni Farg'onali, Farg'ona tumanili, bu yog'i Vadil, bu yog'i bu Farg'ona tumani shunaqangi zo'r joyki,
butun vodiy havas qiladi mana shu rayonlik bo'lib qolishidan. Birinchidan Farg'ona tumani, ikkinchidan Chaqmardon ham shu yerda, uchinchidan Vadil ham shu yerda. Xullas, Farg'onani kindigi yuragi tushsam bola oradimi? Oldi eslanglar, oldi mana bu hojona. Keling, keling. Tushalasizmi, tushamaysizmi? Keling siz hojona. Keling, tushalasizmi? Keling. Sovg'amizni olasiz, keling. Oldin dada, aya, opa, singil uzun bo'lib bitta uyda yotardik. Bitta uyda yotib ko'payib ketaverardik. Bir xulab tursak bittaga ko'payib qolgan bo'lardik. O'shanda tag'inam dadalarimiz, buvilarimizni bunaqa mehrimonchilik qilib, asalim jonim qilmagan hozir yoshlarga o'xshab. Qachon qarasangiz turg'il ko'zimga ko'rinma. Turg'il ko'zimga ko'rinma deb 8 talab tuqqan. O hozirgidagi love storylar bo'lganda bu buvilarimiz bir kunda 3 tadan tug'ardi. To'g'rimi yo to'g'rimi? Buva keling, assalomu alaykum. Mana etimga urib qo'ying. Sekin uring, sekin uring. Yaxshi yuribsizmi? Mana qarang, xalqingiz tinch, yurtingiz tinch, nevaralaringiz o'ynab yuribdi. Mazza, iloy mana shunaqa. Siz ham mana bir 50 yil oldin bo'lganda shu ko'rsatuvga chiqqan bo'lardingiz. Ha? Vodildanmisiz? Qayerdansiz? Shu qishloqdan. Farzandlar nechta? 3ta. 3ta. Yashang. Uchalasi ham o'g'ilmi? Ha, 2ta qiz. Iloy orzu havasini ko'ring. İlahi, mən şu yaşlarga neşte oğul, neşte kız diliyisiz? İki oğul, iki kız. Şaş gizek kız diliyiz. İki de cihaz, iki de kıyma degen yoşaldı. Toyga eğitip koyun, toyga boramız, o? Toyga eğitip. Aytas mı? Boramız mı? Yurtumuz dinç bulsun, yurt başımız aman bulsun. Doim shunaqa mustaqillik bayramlari bardavom bo'lsin. Hamma sog'-salomat bo'lsin. Shu qishlog'imizga kelgan mehmonlar hammalaring xush kelibsizlar, sog'-salomat yuringlar. Yash. Boshlovchilar, qiziqchilar, sizlar ham umrlaringiz ziyoda bo'lsin, rahmat. Yashay, qarsanglar bo'lsin. Yashaylar, iloyim men o'tgan bayramda ham keluvdim, juda xursandman. Yaxshiliklar ustiga yaxshiliklar. Mana O'zbekiston Farg'ona tumanida ham oltin medalli odam topildi, to'g'rimi? Oltin medal oldi Farg'ona tumani. Qaysi qishloq? Bahor? Lag'on qishlog'ida. Lag'on. Lag'on, yakti shashlik dutta piva kire. Lag'on, o'zimizni odami xudo. Braftim, Lag'on biz yaxshi ko'ramiz Lag'onni. Lag'onda o'zini shevasi bor. Lag'onliklar bormi? Kelmabdi-da hech kim? Chempionimizning qarindoshlari bo'lsalar kerak. Bormi? Bormi Lag'onliklar? Xudo berdi Farg'ona tumaniga. Xudo berdi Farg'onaga, buyil Xudo berdi. Bu yog'i Rishtonda bitta oltin, Farg'onada bitta oltin. Qolgan oltin o'zini yo'liga. Bizga mana shu 2ta oltin ham yetadi. Keyingi safar 10ta oltin olmasanglar kelmaydi hech kim tadbir. Bo'ptimi? 10ta oltin. Farg'ona tumani bunga yarashadi. Bu xos. Xudo bergan hokimi, Xudo bergan belisasi, Xudo bergan prokurori, Xudo bergan sektor rahbarlar. Bular fido. Jonini fido qilib ishlayaptimi? Sizlar ham o'zingizlarni ko'rsatinglar. Bo'ptimi? Kasal bo'lmanglar, yaxshi yuringlar. Polvon, sen ham yaxshi yurgan. Mana bizni Xudo xolasa kelajagimiz ke. Ke, mana bitta chempion, oltin medal chempioni. Sen ham Lag'ondanmisan? So'rashni qarang, boshqatdan so'rash. Bravo. Boshqatdan so'rash, hamma ko'rsin, so'rashib qo'ying. Yaxshilab so'rashib qo'ying. Bunga kim tarbiya bergan? Meni o'g'limga o'xshirgan. Tarbiyali bo'lsa meni o'g'lim. Tarbiyasi bo'lsa qo'shniniki. Bu yoqqa qara, otingiz nimada? Dilyorbek. Dilyorbek o'g'il bola? Dilyorbek. Ana oltin olgan bolani qizni oti ham Diyora, uzr adashmadim. Dilyorbek, qalaysiz? Hop, katta bo'lsangiz kim bo'lasiz? Olim. Olim. Olim bo'lma, odam bo'l, o'g'lim.
Katta bo'lsang kim bo'lasan? Prezident. Ja, nima olib ketmayapsizlarmi? Ja, oltin, bu yog'i, olim, prezident. Maydalashmayapti-ku, a? Farg'ona tumani maydalashmayapti. Bor narangda o'yna, deyapti. Hop. Dilyorbek, nechinchi sinfsiz? 3. Hop, 6 kere 6? 6 kere 6? 37. Bitti ko'payib yurar ekanda bu. Ha 35 desa ham rozimidik. Ha 37 deyapti, nima bo'pti? 40 desa ham mayli, biz rozimiz. Dilyorbek, gap yo'q. Xudo xolasi 6 kere 6 37 bo'lsa to'shni prezident bo'lar ekan. Qaysi kuni vaqli uxlab qolasan? Uxlashni bilasan? Uxlaysizmi? Kechqurun uxlaysizmi? Qaysi kuni vaqli uxlatib qo'yadi uydagilar? Payshanba. Sizlar bolalarni uxlaganda o'ylaysizlarmi? Ukangiz bormi? Ha. O'shaning uchun vaqli uxlasa ukasi bo'ladi. Qarsanglar bo'lsin. Olim bola bo'lsin ilohim. Umri uzoq bo'lsin. Nargiz. Nargiz, hey, Nargiz, bitta endi mana bu qizni o'ynatamiz va yoshlarni baxtli qilamiz. Farg'ona tumaniga faqat omad, Alloh yor bo'lsin. Yana bir bor. Rahmat, bayramingiz muborak bo'lsin. Yurtimizga ko'z tegmasin, rahmat. Seni ko'rsam duk duk urar yuragim seni ko'rsam tunu kun o'ylayman qaylarda bo'lsam sensiz hech yasholmasman duk duk urar duk duk urar yuragim yurak
Demak, mana shu kayfiyatda davom etamiz. Sahnadan chiqish yo'q. Tarannum estrada guruhi. Barcha hurmatli yigitlarga tasannolar aytamiz. Haqiqatan ham bugungi tantanamiz o'zgacha fayzli hamda go'zal bo'lib o'tmoqda. Ayni daqiqalarda esa sizlarga muborakbod etish uchun xushovoz xonanda Dilnoz xonim ijrosidagi eng sara qo'shiqlarni taqdim qilamiz. Marhamat, qarshi oling. John
yo'llaringda ko'zlarim zafarona bo'ldi kutib yuzlarim ertayu kech yo'llaringda ko'zlarim zafarona bo'ldi kutib yuzlarim nahot yetib bormasiz azizim nolalara to'la yurak sirlarim nahot yetib bormasiz azizim nolalara to'la yurak sirlarim kishmish qo'shib bol beraman yesangiz yuragimdan joy beraman kelsangiz qo'shib choy beraman ichsangiz yuragimdan choy beraman kelsangiz davra oling o'ynali laza soling o'ynali davra oling o'ynali laza soling o'ynali lazgi chalib o'ynali hey o'ynab qoling o'ynali lazgi chalib o'ynali hey o'ynab qoling o'ynali davra oling lazgi chaling davra oling lazgi choling bundan bahor o'ynali chaling dutor o'ynali bundan bahor o'ynali chaling dutor o'ynali o'rtada yor o'ynali hey yuring qizlar o'ynali o'rtada yor o'ynali hey yuring qizlar o'ynali davra oling lazgi choling davra oling lazgi choling chigirmani qiyob qo'yib mani jigar bag'rim o'yib chigirmani qiyob qo'yib mani jigar bag'rim o'yib sinalani tilib tilib oq mazali yor keladi sinalani tilib tilib oq mazali yor keladi suji suji yor keladi labi asal bol keladi suji suji yor keladi labi asal bol keladi Aziz mehmonlar, maza qildik, to'g'risi. Kayfiyatlar ko'tarildi,
xalqimiz bilan biz ham mazza qilib o'ynadik, kuyladik. Haqiqatan ham bugungi tantana o'zgacha go'zal, o'zgacha fayzli bo'ldi. Sababi kundan kunga go'zallashib borayotgan yurtimizga mana shunday go'zal bayramlar yarashadi. To'g'rimi? Har kuningiz bayram bo'lsin deymiz aziz. Sizlarga yoqdimi bugungi konsert dasturi? Bayram yoqdimi? Qarshilar bilan. Endi ketib qolmaymiz azizlar. Oldinda mushaybozlik kutmoqda. Farg'ona tumani hokimligiga va sektor rahbarlariga minnatdorchiligimiz bildiramiz. Yurtimizning tinchligiga osoyishtalik ko'z tegmasin. Mustaqilligimizning 33 yilligi muborak bo'lsin. Mustaqilligimiz abadiy bo'lsin. Bayram muborak bo'lsin aziz hamyurtlar. Bayram muborak!